Oysam janozamni bulbul oqsin. Qo'yib o'tgan umrim sharhini aytsin. Bardoshim haqida ashor to'qsin. Mendan norozilar fikridan qaytsin. O'lsam janozamni bulbul oqsin. Aytolmay qolganim desin Allohga, salovatlar aytsin to'plab bor kuchim, bilmagan bilganim desin Allohga. O'lsam olov tanim muz bilan yuving, toki kafanlarim ketmasin kuyib. Yuvgach yuragimga parcha muz qo'ying, boray huzuriga ozgina sovib. O'lsam kafanimni bulutdan qiling, yomg'irga aylansin yonsam qabrda. Qabrimni qazsangiz sal kengroq oling, gunohkor bandaga tor go'r jabrda. O'lsam chinor ekin qabrim boshiga, toki soyasida tilovat o'qing. Cho'milib yashadim ko'zim yoshiga, yig'lamang siz faqat salovat o'qing. Kichkina yasating qabr toshimni, Qur'on oyatlarini yozdiring o'yib. Yozmang qabr toshga umrim yoshimni, men safarga ketdim chorig'im kiyib. O'lsam oyoq tomon o'ng tomonimga to'rt kishi zig'irlik kursi yasating. Sog'inib kelsangiz ixlosni o'qing, qabrimni gul emas Qur'on desasin. O'ng tarafdan keling, oyoq tarafdan, toki ko'rsin sizni ochiq ko'zlarim. O'lim haq ekanin olasizdi tan, quvonay keldi deb o'g'il qizlarim. O'lsam yo'qlab turing, biling kutaman, chunki siz deb o'tdim o'zimdan kechib. Yo'qlamay qo'ysangiz zardob yutaman, yotaman go'rda ham ko'z yoshim ichib. O'lsam umrim sharhin nabiralarga yashirmay, o'chirmay borini so'zlang. Intiq kutganimni ularni hamda yonib o'tgan ko'nglim zorini so'zlang. O'lsam faxr bo'ling, mehribon bo'ling. Imkonin topsangiz to'lang qarzimni, duosini oling men sevgan elni. Meros qoldiraman sizga sabrimni. O'lsam janozamni bulbul o'qsin. Allah.